Hozir tahorat qilish tartibi haqida qisqa aytib o'tsak, tahorat qilmoqchi bo'lgan kishini 5 ta mustahab bor, 13 ta sunnati, 4 ta farzi bor. Yana buni to'ldiradigan boshqa amallar bor. Tahorat boya aytganimizdek, bu tahorat qilishni niyat qilgandan keyin ibodatga aylanadi. Tahorat qilmoqchi bo'lgan inson agar imkoniyati bo'lsa, qiblaga qarab o'tirgan holatda tahorat qiladi. Mustahabdan keyinda sababi bu ibodat bo'lganligi uchun. Endi mustahab borasida o'sha tahoratxonaga kirgandan keyin hojatlarni bajarib bo'lgandan so'ngra qo'llarni 3 marta yuviladi. Keyin istinjo qilib mustahab qilinadi. So'ngra yana qo'lni 3 marta yuviladi. O'sha hojatxonaning o'zida qo'l 6 marta yuviladi degan. Birinchi mustahab qilishdan oldin, keyin mustahab qilingandan keyin. Mustahab qilingan azonni artiladi. So'ngra kiyimni kiyib tahoratxonadan chiqiladi. Tahoratxonaga yana hojatxonaga kirishni ham odoblari bor. Kirganda chap oyoq bilan kiriladi hojatxonaga doimo. Chiqqan vaqtimizda o'ng oyoq bilan chiqamiz. Bu ham sunnatga muvofiq bo'ladi. Chap oyoq bilan kirib, o'ng oyoq bilan chiqsangiz sunnatni ado qilgan bo'lasiz. Ikkita sunnatni ado qilgan bo'lasiz. Kirishda a'udzu billahi minal khubsi wal khabais duosini aytiladi. Bu ham bitta sunnat. Chiqqanimizda g'ufronaka deyiladi, Ya'ni hojatxonaga kirganda o'sha iflosliklardan, jinlardan panoh so'rayman degan duoni aytiladi. Sababi Alloh taolo hojatxonalarda, hammomlarda nopok joylarni jinlarga maskan qilib bergan. Bu yerda ozor berib qo'yish mumkin sizga. Demak, so'ngra boya aytganimizdek, imkon bo'lsa, teparoq joyga suv sochirmaydigan holatda o'tiriladi. Bilaklarni yuviladi, bunda ham bismillah aytiladi va 3 marta qo'llarimizni mana bilagacha yuvamiz. Doim o'sha sunnat mana shu bilagacha yuvish bo'ladi. Taomlangandan keyin ham, oldin ham yuvganda ko'pincha yetmaydi-ku, o'sha bilagacha yuvish bo'ladi. Rusug'ay deydi, mana shu yerga yuviladi 3 marta. Keyin o'ng qo'limizga suv olib, og'zimizni chayqaymiz 3 marotaba. Og'izni chayqaganda Ramazon oyida mubolag'a qilib yuborilmaydi, sababi boyagi ro'zamizga futur yetib qolmasin deb. Keyin o'ng qo'limizga suv olib, chap qo'limiz bilan burnimizni toza chayqaymiz. Bu ham 3 marotaba bo'ladi. Ramazon oyida ro'zaga futur yetmaslik uchun buni ham juda mubolag'a holatda qilinmaydi. Keyin yuzimizni 3 marta yuvamiz. Yuzni yuvganda mana shu soch chiqadigan joydan boshlanadi tepasi, pastini va iyakning taglarigacha ikkala yoni va ikkala quloqqacha bo'ladi. Mana bu yerlarim yuviladi. Demak, yuzning chegarasi soch chiqadigan joydan boshlab mana bu quloqlar va iyakning tagi bu tarafdan yuviladi. Yuzni yuvish farz bo'ladi. Agar shu joylarni biron joyiga suv yetmay qolsa, farz oda bo'lmaydi. Yuvish deganda boya suv oqib o'tish kerak o'sha yerdan. So'ngra o'ng qo'llarimizni tirsaklarimizdan qo'shib yuvamiz. Tirsaklarni qo'shib yuvamiz 3 marotaba. Keyin chap qo'limizni tirsaklarimiz bilan birga qo'shib yuvamiz 3 marotaba. So'ngra qo'limizga suv olib, boshimizga mas tortamiz. Mas tortganda ham mana bunday qo'lga suv olib, boshga mana shu soch chiqadigan joydan boshlanadi. Orqaga qarab ketadi mana. Keyin mana qolgan tomoni bilan oldinga kelamiz. Mana ikkala barmog'im tekkizganim yo'q, quloqning ichlari bosh barmog'im bilan quloqimning orqasiga keladi. Endi qo'limning orqasi suv tegani yo'q, ikkala gardanga mas tortib qo'yiladi. Gardaga mas tortadigan bo'yingacha tortilmaydi, mana shu yerda o'ziga ozgina yuritiladi, bu tarafga ozgina yuritiladi. Bo'yinga mas tortish yo'q. Boshga mas tortish ham farz hisoblanadi. Boshning 4dan 1igacha mas tortish kerak. Eng kam bo'lmasa boshni hamma joyga mas tortish sunnat bo'ladi. So'ngra o'ng oyoqlarimizni yuvamiz, to'piqlar bilan birga qo'shib yuvamiz. To'piqlar ham kirish kerak. Keyin chap oyog'imizni ham to'piqlar bilan birga qo'shib yuvamiz.
Kısaca tarifi şimdilik, taharat dediğinde bazı düşünceler hem var, lakin taharat, namazda kılınan taharat şimdilik buladı. Namazda kılınan taharat böyle şimdilik buladı. Demek törtte farzı var, yüzünü yuvuştuk, başka masada açtık, ikkala kollarını yuvuş ve ikkala ayakını yuvuştuk. Kalkanlar sünnet amel buladı. Şimdi hazır hadis şartı okuyalımızdık. İşte taharatını kamil kılıçdık, tuğluk kılıçdık. Günahlarını uçuştuk, hatalarını uçuştuk ve insanın derecelerini balent buluşuk alıp girerdi. İnsan derecelerini balent buluşuk alıp girerdi. Taharat kılgede yugan azalarımız, taharat kılgede yugan azalarımız ertege kıyamette nur bulup ziynetlerini duradı. Mesela taharatımızı yüzümüz yudu ki yüzlerimiz, kim taharat kılıyor yüzde? Kollarımız, ayaklarımız ziynetlenip duradı. Kim o işe ziynetleri kupura buluştu haklısa değil de hadiste, yakşırak yusun dedi. Tırsaklarını yakşırak buluş yusun dedi kendine. O işe için taharatını faziletleri kup, hazır bugün bilmediğim dersemiz taharatını kamil ada kılıp alış gerek. Eğer kimin taharatı da futur bulsa, taharatı da nüksanı bulsa, onun namazı hem nüksan yetip alışı mümkün. Namazı hem.